Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana ko'rishganimdan xursandman. Bugun men sizlarga hayotim davomida bo'lgan kichik tajribalarimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. 4 yil davomida Koreyada o'z ish faoliyatimni olib kelyapman. Deyarli 4 yil davomida 5 zavodda ishladim. Hozir ishlayotgan zavodim 5-chi zavodim. Lekin shuni aytib o'tmoqchiman, bir zavodda deyarli 3 yil davomida ishlaganman, lekin tajribam juda ham kam bo'lgan. O'sha zavoddan chiqqanimdan keyin ham hayotiy tajribam, ham bilim bo'yicha tajribalarim juda ham ko'p ortdi degan xulosaga keldim. Chunki doimiy bir joyda ishlaganimdan keyin hech qanaqa bilim olishga ham qiziqmaganman, yoki qanaqa sharoitlar, rivojlanish haqida hech qanaqa o'zish haqida o'zimda ham qiziqish bo'lmagan. Chetga chiqqandan keyin har xil qiyinchiliklar ko'rdi, har xil zavodda har xil insonlar bilan ko'rishdik, juda ko'pchilik yaxshi insonlar bilan tanishdim. Ko'pchilik insonlarni hayotim davomida foydasi tegdi, lekin hozir aynan o'sha xulosaga keldim. Eng yaxshi investitsiya bu o'zingizga qilingan investitsiya. Qay ma'noda tushuntirishim mumkin? Agar jismoniy mehnat bilan ishlay olishimiz mumkin ma'lum bir vaqt davomida, tanamiz yarab bera oladi, 5 yil, 10 yil, 15 yil davomida doimiy ishlashimiz mumkin. Chunki hammani oilaviy sharoiti har xil, har kim ham yaxshi yashashni xohlaydi, lekin baribir o'zingizga bilim olib yoki hayot tajribalaringizni oshirib, har xil moliya sohasida ham yoki oilaviy jihatlar sohasida ham o'zingiz bilimlaringizni oshirmasangiz, yoshingizni farqi yo'q ekan, qanaqa yoshda bo'lishingizdan qat'iy nazar. Hatto bu yerga juda ko'p yoshi ulug' insonlarni ham ko'rdim, lekin fikrlashi endi balkim noto'g'ri o'ylayotgandirman, lekin o'z fikrlarimni bildirib o'taman. Umuman xuddi kichik insonlar kabi kuni o'tsa bo'ldi, ma'lum bir muddat baxtli yashasa keyingi hayoti qanaqa bo'lishini qizig'i ham yo'q. Endi balkim o'sha baxtli yashashni ular hayot davomida shunaqa o'zlari shunaqa deb o'ylashar, aynan o'sha hayotni baxtli deb o'ylashar. Lekin baribir agar siz umringiz davomida yaxshi bilimga ega bo'lsangiz, ichingiz hech qachon qo'rquv bo'lmaydi. Qayerda, qanday holatda bo'lishidan qat'iy nazar, ichingizda hech qachon qo'rquv bo'lmaydi. Chunki bilimingiz bo'lsa, har joyda o'zingizga ishona olasiz. Hatto Koreyaga kelganda ham koreys tilini bilsangiz, hech qanaqa muammolarni bemalol hal qila olasiz. Agar koreys tilini bilmasangiz, men o'zimda ham shunaqa holatda bo'lgan, vaqt kelganda tarjimonlarga telefon qilasiz, har xil vaziyatlar bo'ladi, qiyin vaziyatlar ham bo'lib qolgan. Lekin albatta bilimingiz zo'r bo'lsa, hech qanaqa ichingizda qo'rquv his qilmaysiz, chunki o'sha narsani hal qilishingizga o'zingizga kuch topa olasiz. Demak, o'sha muammoni siz hal qila olsangiz, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz 2 karra ortadi. Undan ham katta muammolarni hal qila olishingizga rostdan ham ishonasiz. O'shaning uchun hech qachon bilim olishdan charchamang. Mana shu 4 yil davomida 28 yoshga kirgan bo'lsam, aynan o'sha xulosaga keldim. Faqat bilim insonni eng yaxshi tomonga olib yetaklaydigan ham, sizning hayotingizni yaxshi tomonga o'zgartira oladigan narsa ham bu bilim. Endi bilim deganda qanaqa? Har xil o'zingizga kerakli, hayotingiz davomida asqotadigan har xil kitoblar o'qing, har xil treninglarga qatnashing. Hozir YouTube juda ham rivojlanib ketdi. YouTube orqali xohlagan ma'lumotingizni olishingiz mumkin. Vaqtingizni bekorga isrof qilmasdan yaxshi narsalar o'rganishda davom etsangiz, albatta qaysi davlatda, qanday sharoitda bo'lishdan qat'iy nazar, o'zingiz o'ylagan baxtli hayotga erishishingiz shunchalik oson bo'ladi. Xuddi mana hozir men aynan bitta YouTube video olish uchun videolarni montajsiz chiqaraman. Boshida 50 videodan bir dona video chiqarganman. Endi kimga qanaqa ma'qul kelgan yoki ma'qul kelmagan, hozirgi kunga kelib yo 2 yoki bir dona videoni o'zidan bo'ldi, o'shani o'zidan so'z boyligimni harakat qilaman ko'proq orttirishga, ma'lum bir kitoblarni o'qib o'sha bitta videoni o'zidan video tahlilga harakat qilaman. Va albatta aynan o'sha videolarni tahlil chiqarib qo'yaman, chunki o'zimda ishonch bor, so'z boylik nisbatan bo'lsa ham keladi. Aynan o'sha narsani doimiy ravishda qo'rqib yurganda hayotimda bo'lgan qiziq voqea, to'ylarga chiqqanimizda men o'rtoqlarimiz to'ylarda so'z berardida, endi eng qiyin vaziyat o'shada, mikrofonni qo'lga olganda nima so'z kelish, nima deyish hech narsa xayolga kelmasdi. Shunaqa ichimizdan xijolat bo'lardi. O'sha narsani his qilib ko'rishni o'zi ham bir juda ajoyib hisda.
hozirgi kunga kelib o'sha narsani eslasam kulgim keladi, chunki aynan o'shanaqa yaxshi davrada, yaxshi bazmda yaxshi tilaklarni bildira olmasangiz, bu bilmadim hayotda hech qachon aynan o'sha etapda qolib ketaverasiz. O'shaning uchun albatta o'zingizni qobiliyatni kashf etib, yaxshi bilimlar olib, doimiy ravishda izlanishda bo'ling. Albatta maqsadingizga erishishingiz shunchalik oson bo'ladi. Sizlar bilan yana ajoyib videolar ulashishda harakat qilaman. Barchangizga sog'lik, ishlaringizga omad, oilaviy baxt tilab qolaman.